Xurshida fors tilidan olingan bo'lib, quyoshdek husni jamol sohibasi bo'lgan go'zal, sulu, latofatli qiz degan ma'noni anglatadi. Madina arab tilidan olingan bo'lib, Saudiya Arabistonidagi muqaddas shahar, ziyoratgoh bo'lgan Madinai Munavvara ismidan olingan ismdir. Go'zal ko'rkam, chiroyli, zebo, sulu, latofatli, nazokatli qiz degan ma'noni anglatib, qadimgi turkiy tillardan kelib chiqqan ismdir. Parizoda parilardan tug'ilgan, ya'ni go'zallar avlodiga mansub, tengsiz chiroyli, sulu, go'zal qiz degan ma'noni anglatib, fors tilidan olingan.